sen? Tükme diysen mi? Vay tükmeni, tükmeni yutuvarken bulmasın dağım. Vay ölmesem. Vay indinim ha bu hadi. Vay nefesi boğulup kalışı mümkün kızım. Vay ya hazır. Volancım. Gel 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 oğlum gittim ona hazır. Vay Şerife. Şerife. Vay ne mi buldu? Vay. Vay. Şerife. Şerife. Doktorlar. Assalomu alaykum. Va alaykum. Siz oxirgimisiz? Ha? Men 43-chi bo'ldim. Ha, mendan keyin ekansiz. Odam rosa ko'p ekan-a? Yaxshi doktor deyishdi. Men ham foydasini bilyapman. Onalarimiz bolaligimizda kasal bo'lmasligimiz uchun tish tirnog'i bilan harakat qilsin. Mabodo kasal bo'lib qolsak ham ko'tarib bag'riga bosib yuguradi. Keyin esa biz ularni yillar davomida kasal qilamiz. Mana shunaqa sudrab yuramiz. Anu yigit das ko'tarib olib chiqib ketsa bo'ladi-ku. Biz farzandlar shunaqa nodon bo'lamiz. Qiziqsiz. Qaysi farzand o'z onasiga shunaqa muomala qiladi? Kim bo'lardi? Manda o'sha nodon. Bekorga qadimgilar uydagi gapni tashqariga chiqarma deb aytishmagan. Hamma narsada hikmat bor ekan. Shuni men bilmayapman. Uyimda nima bo'lsa onamga eturib, onamni kasal qilib qo'ydim. Adamım şunaqa bo'ladi mı? Aniq bittasini topgan. Bo'lmasa shu paytgacha kelardi. Alo. Alo, assalomu alaykum aya. Va alaykum assalom. Ha, qizim, yaxshimisan? Bemahalda nega telefon qilyapsan, tinchlikmi? Uxlamaganmidingiz? Yo'q, uxlaganim yo'q. Televizor ko'rib o'tirdim. Mana shu kuyovingiz jonimga tegdi. Shunga telefon qildim. Nima qildi kuyovim? O'zimni o'ldirsammi deb turibman. Chida, yasha deysiz. Kecha smenasi edi. Bugun ham yo'q mana. Yana telefoni ham o'chiq. U birortasiga ilakishib olgani aniq. Ay, o'zingdan o'zing xulosa chiqarmagin, qizim. Yaxshi narsalarni o'ylagin. Qanaqa qilib yaxshi narsani o'ylayman, oyi? Yarim tun bo'ldi, ishdan hali ham kelgani yo'q. Ertalab turaman, uyga boraman. Ay, shoshqaloqlik qilmagin, qizim. Eri avval kesin, bilgin sababini.
O'zi ba'zida ishxonasida sherigini o'rniga ishlab turardi. Ishlayotgan paytida telefonini o'chirib qo'yadi. Bilasan-ku o'zing. Ikkita bolamni ham uyga kelib nima qilasan? Qayoqqa sig'asan, bola? Bo'pti, sig'mayman o'sha uyingizga. Yaxshisi, kuyovingiz kelishiga eshigiga o'zim osib qo'yaman. Shunda ham achinmaydi. Xursand bo'ladi uningiz. Siz ham qutulasizmanda, oyi. Hoy bola jonim. Esingni yiqqin. Nimalar deyapsan, qizim? Hoy, tuba qildim-ey. Oyi, buncha yonni olasiz shuni? Mammi bolangiz yoki umi? O'zi hech kimga keragim yo'q mani. Hozir boraman deb sirk kechib o'zim o'ldiraman. Telefon qilmayman umuman. Ey xudoyim, nima qilsam ekan? Ish qilib bolamni o'z panohingda asragin. Nima qilsam ekan, ey xudoyim? Voy. Shokir. Shokir. Voy. Alo. Ha, o'rta. O'rtog'ing smenasiga qolgan ekan. Shunga bir asablarim buzilib ketdi. Shunga bozorga keluvdim. Ha. Bozordan bir-ikkita narsalar olishim kerak edi. Bugun o'zimga rosa kiyimlar olaman. Nuqul qizingiz shunaqa mana. Kimlar bilandir varaqlashib gaplashadi. Zarar ishi bordir deb o'ylamaydi umuman. Voy, hozir o'rta to'xtab tur akam telefon qil. Alo, aka, yaxshimisiz? Yaxshi emasman. Namuncha yotib olib gaplashyapsan. Umuman tushib bo'lmaydi senga. Bozorda edim aka. Tinchlikmi? Tinchlik emas. Tinchlik emas. Umuman jim o'tirolmaydigan bo'lib qolgansan sana. Pulim yo'g'ida mana oyim ham shifoxonaga yotib oldilar. Men nima qildim? Bilmasam nima qilganingni. Oxirgi marta telefonlariga qarasam senga qo'ng'iroq qilganlar. Hey, keyin mazalari qochib meni chaqirdilar. Xonalariga kirsam yerda yotgan ekanlar. Mana tez yordam kelib olib ketdi. Bolam. Men telefon qilgan bo'lsam, men kasal qilgan bo'lmayman-ku aka. O'chir ovozingni. Undan ko'ra kelib hol ahvol so'ragin. Ertalabdan buyon seni so'raydilar. Sen yuribsan bozorda yalloq qilib. Hey, bolam, bo'ldi. Xo'p, hozir uyga narsalarni tashab o'taman. Hey, bolam. Urushmagin shu sinimlar. Oya, yonini olavermang shu qizingizni. O'zi siz taltaytirib yuborgansiz shuni. Ay, men yonini olayotganim yo'q, bolam, axir. Sendan kichkina singling-ku, axir. Kichkina deysiz, nimasi kichkina oya buni? Bolali xotin bo'lsa. Ay, axir, jigaring-ku, bolam. Uyda bo'lsagan boshqa gap edi, mana kasalxonadamiz. Hammani oldida baqir-chaqir qilib, sharmanda bo'lmaylik, bolam, o'zingni bosib olgin. Bor, keta qolgin uyga. Singling o'zi kelib ketaveradi. Yana yonini ovozmi shuningizni? Yonini olmayapman. Boshim og'riyapti, bolam. Qon bosimim oshib ketadi. Tur, keta qolgin. Bor. Bo'pti, ketdim men. Voy voy. Asabiylashtirib, adoy tamom qiladi ya bular. Voy. Oyi. Voy. Voy qizim. Xayriyat, sog' salomat ekansan. Qo'rqitvording-ku jonim bolam. Sog'man oyi, sizga nima bo'ldi? Akam menga telefon qilib, pul yo'ligida oyimni kasal qilding deb baqirib yotibdilar. O'zi yana ichib kelgandir-da, ha? Yo'q. Ichgani yo'q.
turishingizdan akam aybdor. Yana menga baqirganiga o'ylayman. İçip kelib yana pul so'radi mı? İçgani yo'q anchadan beri. Yonni og'irmay oyi. Şu akamni koshki bilmasanmi? Sizga meva olib kelgandim oyi. Ovqat olib yurmadim. Meva hamma kasallikka to'g'ri deb og'irdim oyi. Mayli qizim, ovqatni ham kerak yo'q, hech narsani kerak yo'q. Akam ketdimi? Ha, hozir zo'rg'a ketqizvordim. Sening bilan urushib yurmagin yana deb. İkkilen bir-birim bilan tortishgani, tortishgani. Etdimi? Akam kasal qiladi sizni deb. Yo'q qizim. O'zim bu yog'i qarichlik. Kasal bo'lgim kelgandirdi. Kasal bo'lmaydi, oyi. Men bilan akamning orasini buzyapsiz. O'zim ham tashvishim ozmi, oyi? Bo'pti, oyi, yaxshi dam oling. Men yana kelaman, xo'p. Mayli, boraq. Ay buna qilib kelganlaringdan kelmaganlaring yaxshi. Voy voy, xudoyim. Mana shunaqa gaplar, opa. Biz yoshlik qilibmi, nodonlik qilibmi? Bilib bilmay o'z onalarimizni yemirarkanmiz. Arazlab uyimga kelganlarim yetmaysizmi? Son sanog'i yo'q. To'g'ri aytasiz. Shu paytgacha o'ylab ham ko'rmadim. Mana endi onam to'shakka mixlangan. Shu doktor maqtashganda kelgandim. Men ham onamni ko'p siqilishiga sababchi bo'lganman. Arazlab kelmaganman. Lekin baribir onalarimizga suyanar ekanmiz-da. Ular esa bizni rosa ko'p o'ylashar ekan, biz esa ularni umuman o'ylamas ekanmiz. Ularni yuragini doim siqib qo'yar ekanmiz. Men ham onamni yuragini oxirgi marta yomon yorganman. Alo. Alo, Ayjon. Sharifa, qizim yaxshimisan? Bo'ldi, tugma yuqordi deyapti. Bo'lmasam, tugma deysanmi? Voy, tugmani, tugmani yutib olgan bo'lmasin tag'im. Voy, o'lmasam. Voy, endi nima bo'ladi? Voy, nafasi bo'g'ilib qolishi mumkin, qizim. Voy, hozir. Bolamjon, kelgin, o'zim ketib olam hozir. Voy, Sharifa. Sharifa. Voy, nima bo'ldi? Voy. Voy. Sharifa. Sharifa. Bolamni yelkasiga qattiqroq urgan ekanman. Shilqitib tugma og'zidan tushib ketdi. Qo'rqqanimdanmi yoki hushim esida bo'lmagandanmi onamga telefon qilib
Nevarangiz yaxshi. Dubob bilan bir og'iz. Keyin xuddi siz akiz telefon qilgandek meni ham singlim qo'ng'iroq qildi. Onam bechora shifoxonaga tushib ketdi. Ishonasizmi, yugurib borib shifoxonaga bordim. O'shanda ham onam bechora o'zini o'ylamasdan bolang yaxshimi deb mendan bolamni so'rab ketdilar. O'sha yerda ham onamni o'ylamabman-da. Qo'yib beribman. Nimaga o'zingizni o'ylamaysiz? Nega boshqalarni o'ylaysiz deb qo'yibman-da, jahl qilib chiqib ketdim. O'zi bolamni yuragini yorgani yetadi dedim. Onam bechora. Nima dard dedi-yu, men nima dard dedim. Farzandlar shunaqa bo'lar ekan. Ona ham inson. Uni ham jon og'riydi. U ham tasalliga muhtoj. Onam doim ko'ngilsizliklarni yo'qotuvchi, dardlarni yengillashtiruvchi, ko'rgiliklarni daf qiluvchi deb qarar ekan. Xuddi shunday. Men ham shunaqa deb o'ylagandim. Hammamiz ham shunaqa deb o'ylaganmiz. Bolasi bitta men bo'lsam ekan. To'rtta qiz, ikkita o'g'ilmiz. Hammamiz onamizga shunaqa qilib dardlarimizni aytib o'rgan ekanmiz-da. Onalarimiz esa bechora ko'tarib o'rgan. O'zini dardi etmasdan turib, qolgan farzandlarni ham dardini ko'targan ekan. Oxiri yurak ko'tarmadi. Ketdi chin dunyoga. Men onam asrolmadim. Siz kech bo'lsa ham haqli joyga ketdi. Onangiz asrang, avaylang. Chunki ota-onamiz bor bo'lsa, bu bizda eng katta boyligimiz. Asrab avaylashga harakat qiling. Meni ham onam endi to'shakka mixlanib gapirolmayapti. Endi tushunib yetdim hammasi. Qarab yotadilar. Dardim mayt kim keladi. Lekin sado yo'q. Ana shunda hammasini angladim. Dardimni tinglaguvchini ado qildim. Hali ham kechmas singlim. Ko'ngliga qarang. Davolating oyisi. Asrang, avaylang. Kim ham o'z onasini kuydirguvchi farzand bo'ladi? Opa, men judayam kuydirgan farzand bo'lganman. O'zi onamni man kasal qilgan bo'lsa kerak. Oy, bir marta iltimos qildim-ku. Kuyoviz o'zim qaytaraman, deyapti. $1000 olib berib turing, oyi. U sizni yaxshi taniydi. Ammo men tanisa sizga e'tibor o'tirmasdim-ku.
Uyunu tamırlayıp tez toy başlayamaz. Toyana çıkardık o şimdi birinci babı sizi yapıp gebirim ayı. Ay çündüm kızım. Birmiysen diyotkenim yok. Birersen bilemem. Lekinçi usatör dokonçı karnını şunca kibir koymaydı sanki. Uçı sütkör kızım. Üstüge yakşı yine faizini koşup beradı. Ondan ki o gen karzini haroy tığıp tığıp kupayıp gitedi. Kanak tülüysen ki. Pülünü, karzını tolamazdan çırkıla bürgenlerini kançasını korgen manku. O yeğen bana başkanı makli. Bilasiz oyunu tamırlamasay bu miydi? Yüzge pülkeledigen joy bar idi. Kim yokuydu? Bu mesela keç bugün de yanınızı yekip sizi bir yüzde kıp oturmazdım ki. Ay kızım iyi, öyle yapman da. Benge karı, yaşlı tüllelerini satıp koyak o. Ama ayı? Kim, köyüz menge tüllü haber etti bu olavasız mı? Hazır ben tüllelerimi satsam, kim düşümde koramam ben onu. Haytenge karz asam, köyüz hammasını kıynalıp kıynalıp osayam bir adı. Amin dolar cafayızı kubumu sikir ya ayı. Ay kızım ey, koymay sana adam ya. Bir martı sorup kurayım, ben için ayı, iltimas. Hop, mayla. Sorasam soruyu kalay uşa. Süt kordan. Bopti. İş kılıp yakşılık gibi olsun de kızım. Rahmet ayca, yakşılık ya, yakşılık ya ayca. Hamas yakşılık ya, sıkılmayın. Alo. Assalamu alaikum, ay yakşı mısınız? Valaikum, assalam. Uzun yakşı mısın kızım? Bollerin yakşı mı, köyüm? Yakşı oturup silah mı? Yakşı mısınız ayı? Nemek yap? Tezra gapirin, ayı yol dedim. Sattor dokonchi bari o'sha pulini qistab qo'ymayapti kızım. 3 oydan beri qarzlarning yig'ilib, foizi bilan 1300 dollar bo'pti. Ay, shu magazinning yonidan o'ta olmay qoldim. Ko'rdi so'raydi, ko'rdi so'raydi. O'tgan oy hech bo'lmasa ozgina jag'i o'chib turar deb nafaqamni oborib berdim. Akin bilip qolmasin deb endi mana sandığını açıp ölümlik pulimni ham chiqaryapman kızım. Abba, ölümlikka balo bormi? Berib turing oyi, beramiz. Pul kutib turibmiz dedim ku. U seni emas, meni olgan deb o'ylaydi kızım. Qarzing ko'payib borayotganiga bir siqilsam, do'konchi so'rayotganiga yana siqilaman. Bu yoqda aking bilib qolmasin deb yana siqilib o'ylanib yotibman-da qizim. Oye! Oye! Ha? Ha, bolam, bir odaman. Ay, Shokir, yana içtiğimi bolam. İçmeyman deyip menge söz bergen deyin ki o. Men bolam içmeyaptı, Shokir yaxşı bop kaldı deyip, xursand bop yürüdüm. Sizi de biçtim. Ne gendi meni deb ichasan bola? Nega bo'lardi? Yo'limdan qassob chiqdi. Hajim bo'lib qoldingiz. Sirlaringiz ochilib fosh bo'lib qoldi-da? Nega undan qarz olasiz? Nega undan qarz olasiz? Tag'im 1000 dollar qarz olibsiz-a? 3 oyda foizi bilan 300 dollar. 3 oyda 1300 dollar-a, ona 1300 dollar. Bolam, men
haligi. Qo'ying oya, qo'ying shunaqa gaplarni. O'sha erkatoy qizingizga bergansiz-da, ha? O'sha erkatoy qizingizni o'ylagansiz. O'shanida banisaga yotib chiqdingiz. Orqangizdan dori darmon tashidim. Sizdan bir so'm pul so'radim. Yo'q, bolam, menda pul yo'q dedingiz, ha? Bolam. Qizishmagin, jon bolam. Men haligi qarz olib sizga oziq-ovqat, ovqat tashidim. Og'aynimdan 400 ming qarzim bor. Nevarangizga oyoq kiyim olib bera olmayapman. Men sizdan pul so'rasam, pul yo'q dedingiz. Shuncha puliz bor ekan, bosib yotibsizmi ona? Yo'q, bolam. Ey. Men bekitib o'tirganim yo'q, bolam. Axir men bu pullarni o'zimga ishlatganim yo'q-ku. O'zim uchun so'raganim yo'q-ku, boshim baloga qoldi. Qattanam shu ishni qildim. O'sha kuni onajonim mani deb akamga rosa yalingan. Ko'rdingizmi, men qanchalik yomon farzandman. Olti oycha ona o'sha qarzni yopish uchun Sattor do'konchiga hamma topganini olib berdilar. Men biror marta borib qarzni olganman. Onamni bezovta qilmay deyolmadim. Ishqilib, qarzingizdan qutuldingizmi? Ha, erim topib berdi. Lekin 6 oy onamning asablari tamom bo'ldi. O'zi akam ichib kelib asab qilardi. Bu yoqda man. Yana singlim bor. Opam borlar. Ular ham o'z muammolarini aytib turgandi. Hammamiz dardimizni ko'targan sho'rlik onam. Ko'taradi. O'shanda birinchi marta yuragi changallab yiqilgan ekan. Nomard. Boshqasiga uylanib. Yaqinda qizlar erga tegadi. Oya, qayerga ketyapsiz? Sen aqlli qiz bo'lib singillaringga qarab o'tirgan, xo'pmi? Nega yig'layapsiz? Men hozir kelaman, xo'p. Sen singlingga qarab o'tirgan, xo'pmi? Aqlli qiz bo'l. To'xtang, oyi. Alo, buva. Alo. Ha, bolam. Oyim qayergadir ketib qoldilar. Oy, nega unday bo'ladi? Dadangga berchi. Ha, xo'p. Oy, xudoyim. Qayoqqa ketgan bo'lishi mumkin? Ha. Ha. Alo. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, o'g'lim? Ha, bolalaringiz yaxshimi? Voy, bular ertalabdan beri qo'ng'iroq qilib bezovta-ku. Voy, Sharifaga nima bo'ldi? Nega chiqib ketadi? Ha? Yig'lab chiqib ketdi deydi. Qayoqqa ketgan bo'lishi mumkin? Nima? Bekorga qo'ng'iroq qilmagandir axir. Ha, bolalarini yig'lab bekorga tashlab chiqib ketmagandir. Ey, o'g'lim, nimalar qilib qo'ydingiz, ha? Nimalar qilib qo'ydingiz? Endi nima bo'ladi? Sharifa qayoqlarda yurgan ekan, o'zini bir narsa qilib qo'ymagan bo'lsa bo'ldi, ish qilib. Erimning xiyonati tufayli 2 kun uyimga kelmadim. Dugonamkida turdim. Hech kimning xayoliga kelmabdi dugonamkidan qidirish. Hamma yerdan qidirishgan, topisha olmagan. Oxiri o'ldi ham deb o'ylashgan.
Onam bir çarege beni ol dedi bayçişken. Onam bir çare rosa köyünü yüreğe sıkılıp yıkılıyor. Ben ise yerimle oynaşını oylama. Bir çare onamla ise umuma oylama. Şimdi ise koşa köyüne digen onam yok. Yerim ise onu yapırmasam bunu. Meni navbatim keldi şekil, men bora qolay. Aytgancha singlim. Siz onunsa tirikligida qadrini bilibsiz. Uni qadrli, avvali asri. Kasal bo'lsa-da ularni davolating. Men esa onamdan kechirim so'ramaydigan baxtsiz farzand. Siz ise omadlisiz. İlahim, oyun sağaya gitsin. Mühendisim, ben bana kalayım. Xo'p, xullas miyaga ko'p qon quyilgan. Shuning evaziga tilsiz va harakatsiz qolgan. Keksa ekan, oyoqqa turib ketish juda ham qiyin bo'ladi. Ularga juda ham ko'p parvarish kerak. Ko'ngliga qaranglar. Endi gapira olmaydilarmi? Men bir narsa deya olmayman. Hammasi Allohdan. Hozirgi paytda ularni o'rinlardan qimirlatish ham mumkin emas. Ko'proq massaj kerak, parvarish kerak. Balki ajab emas. Tilga kirib qolishlar ham mumkin. Rahmat. Kenayim ketdilarmi? Ha. Seni kutib men ham qolib ketdim. Hozir jiyaning kelsa oyimga qarab turadi. Uni ustiga oyimga ham qarab turishim kerak edi. Xo'sh, doktor nima dedi? Juda ham yaxshi doktor ekan. Navbat ko'p ekan. Menga zo'rligini nima yaxshiligini nima aloqasi bor? Onam yaxshilami? Tuzalar ekanlarmi? Nima? Tuzalmas ekanlarmi? Miyaga qon quyilibdi. Nima? Hatta bir ağızdan gapirmasa ekanlarmi? Aka, endi oyimni ovozini eshita olmaymiz. Nahot endi oyimni bir og'iz ovozlarini eshitmasak. Nahot gapira olmaydilar. Oyimni kasal qildim. Maritib bo'ldi. Doktorga tomografiyangizni ko'rsatib keldim. Tuzalib ketadi dedi.
tuzalsangiz asla xafa qilmayman oyijon sizni. So'z beraman. O'z sizni kasal qilgan mehmon oyijon. Qadringizga yetib qoldi. Boshingizga ko'p tashvish olib keldim. Sizni doimo sog'-pasog'. Yonimda tog'dek suyanchig'im bo'lib yurishingni xohlayman. Men nodon qizingizni kechiring oyijon, iltimos. Kechiring oyijon. Nahotki kechirdim bolam degan so'zingizni eshitolmasam. Sizni juda ham sog'indim oyijon, iltimos bir marta gapiring, bir marta. Kechirdim bolam deb aytin oyijon. Sizni eshitish uchun dunyolarni berishga tayyorman. Nimaga qadringizni buncha bir kech bildim? Iltimos kechiring oyijon, iltimos. Oye. Oyecan. Oyecanım. Bir madde hadi. Ha Şakırcan bolam eşti yapman. Seni geçirdim değil. Sizi ko'p qiynadim. Bebosh farzand bo'ldim, qadringizga yetmadim onajon. Meni kechiring. Men sizni davolataman. Hech narsam qolmasa ham sizni davolataman oyijon. Hali bizni baxtimizga, nevaralaringiz baxtiga sog' bo'lishingiz kerak. Ularni to'yini kulgusini, xursandchiligini ko'rishingiz kerak. Esizdami? Yoshligimizda bizaga shirin-shirin kulchalar qilib berardingiz. Singlim bilan talashib mazza qilib yer edik. Hali nevaralaringizga ham shirin kulchalar qilib berishingiz kerak. Bizni kechiring. Oh, he's...